doim yangilik o'qiyman. Obunalarim bor. Har xil newsletterlarga, Substacklarga obunam bor, kanalni, mingta Twitter, boshqa-boshqa. Va o'sha yangiliklar anaqasi, nima deydi? Favorasi, oqimi meni qiynaydi. Podkastimizda bir aziz mehmon, anchadan bir kutilayotgan mehmonimiz Behzod Hoshimov bilan gaplashamiz. Bozor iqtisodiyot mavjud deyishga sal men masalan shaxsan men bormasdim. Chunki asosiy iqtisodiy almashuvlarga bog'liq bo'lgan sohalar davlatni tasarrufida, bevosita davlat tasarrufida, yoki davlat korxonalari tasarrufida yoki nihoyatda katta nazorat ostida. Ya'ni ixtiyoriy sohani tanlaylik masalan qurilishdan tortib transportgacha, kommunikatsiyadan tortib ommaviy axborot vositalarigacha, turizmdan tortib qurilish materiallarigacha, suv, qishloq xo'jalik ixtiyoriy sohada davlatning o'rni nihoyatda yoki mutlaq davlat yoki kvazi davlat. Shuning uchun mana shu narsalardan voz kechsak rivojlanishimiz mumkin deb o'ylayman. Lekin ilmni kitoblardan odatda olinmaydi-da, darsliklardan olinishi mumkin, lekin kitoblardan olinish qiyin, chunki kitoblarda qanaqadir funksiyasi bor. Masalan, iqtisodiyotni kitoblardan o'rgana olmaysiz-da, yoki matematikani kitoblardan o'rgana olmaysiz. Masalan, matematika haqida kitob o'qiy olasiz. Transport ham masalan, bizda bilet qimmat, havoyollari monopolist degan gap bor. Lekin uni hal qilish uchun qo'mita yig'ib bir ilmiy tekshirish instituti shart emas-da. O'zbekistonga ixtiyoriy aviakompaniyalar uchishi mumkin, narxi belgilashda erkinligi bor desiz, ancha narx tushadi-da, ya'ni bu inglizcha aytganda it's not rocket science-da, bu bir anaqa qiyin narsa emas-da. Shuning uchun O'zbekistondagi mamlakatda islohot qilishning osonligi bu xuddi bilasizmi, shimoliy polisda turgandek, qayerga yursangiz ham janubda, ya'ni nima qilsangiz ham islohotda juda ham uzoqda bo'lganimiz uchun bu yaxshi. Masalan, rivojlangan mamlakatlarda ancha qiyinroq, chunki qanaqadir narsa qilsangiz, bu yerda qanaqadir oqibatlari bor, anaqa. O'zbekiston ancha tozaroq. Pavlo podkastimizning navbatdagi soni va men sizlar bilan Murod Sodiq. Bugun podkastimizda bir aziz mehmon, anchadan bir kutilayotgan mehmonimiz Behzod Hoshimov bilan gaplashamiz. Xush kelibsiz, Behzodga. Alaykum assalom. Bezitiga haqlarida qisqacha aytib beraman. O'sha Amerikada, hozir kunda Amerikada istiqomat qiladilar. Wisconsin biznes maktabida doktoranturada o'qiyaptilar va hammangizga ma'lum, ko'pchilik bilsa kerak, Hoshimov iqtisodiyoti yoki Hoshimov Economics degan YouTube kanalini asoschisi va boshlovchisi. Bundan tashqari Telegramda iqtisodchi kundaligi va o'sha Botir Qobilov bilan haftada 1-2 podkastlar uyushtirib turishadi va gazeta UZ platformasida turli maqolalari muallifi va bu torozining bir pallasida bo'lsa, ikkinchi pallasida bezdagi shu ilm sohasida, umuman iqtisodiyot sohasida yetuk mutaxassislardan, ayniqsa o'zbek tilida yozishlari hammamizni quvontiradi. Shaxsan men o'zimga ham qiziq kuzatib boraman. Bezdagi yana bir marta xush kelibsiz. Katta rahmat chaqirganingizga. Bezdagi bizi formatimiz o'sha mehmonlarimiz o'zlarini qisqacha tanishtirishdan boshlanadi. Marhamat, Behzod Hoshimov kim? Siz aytganingizdek, shu Wisconsin universitetida doktorantman. Tadqiqotlar bilan shug'ullanaman. Bo'sh vaqtimda blogging bilan shug'ullanaman. Shu aytganingizdek, Telegram kanalim bor. Kundalikka o'xshab qanaqadir shu xayoldan kechganlarni yozib turaman. Vaqti bilan kelganda, ilhom kelganda yozaman deyapti. Hamma fikrlarni masalaga. To'g'risini aytsam, men o'zim ham shaxsan sizni yozganlaringizni, videolaringizni, intervyularingizni kuzatib boraman va bu uchun mana shu minbardan turib alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki bir oddiy bir o'zbek yigiti sifatida jamiyatni rivojlanishiga, farovonligiga, xalqi boyishiga, umuman O'zbekistonimizni bir rivojlangan davlatlar qatorida ko'rish sizni eng katta orzularingizdan biri deb bilaman, shu o'qigandan kelib chiqqan holatda va bu bo'yicha yozayotganlaringiz o'quvchilarimizga yanada ham motivatsiya, yanada ham bilim olishiga yordam beradi. Ayniqsa mana shu sizni taklif qilganimizni boislardan sabablari ko'p, lekin birinchi sabablardan biri shu umuman bilim bilan inson o'zini jamiyatiga, atrofiga, ota-onasiga, vataniga, umuman butun dunyoga
xizmat qilishi mumkinligini isbotlarini sizda ko'ramanda. Shu ma'noda bugun siz bilan ham iqtisodchi, ham iste'molchi sifatida gaplashamiz. Birinchi savolim mana shu bilim qanday olasiz? Ya'ni ko'proq hozirgi kunda masalan kitob o'qish deganimizda kitobni ochib o'qish emas, audio formatlari, o'sha mana bizga o'xshagan podcast formatlari chiqyapti, YouTube formatlari yoki siz ko'proq yozasiz, o'sha New York Timesdan iqtiboslar keltirasiz. Ya'ni sizni bilim olishingiz qanaqa? Ya'ni haftada bitta kitob o'qishmi yoki ko'proq o'sha tahliliy maqolalarni o'qishmi, YouTube orqalimi? Umuman siz yangi bilimni qanaqa qilib olasiz? O'z bir narsa aytishim kerak, oshirib yubordingiz anaqa men haqimda. Bu birinchisi, ikkinchisi ana domlani nima deydi, aytgani qilgani qilmadi. Ya'ni men o'ylaymanki, men o'zim ko'p narsam kontrproduktiv, ayniqsa bilim olishga kelganda. Men o'ylamayman masalan yangiliklarni o'qish yaxshi narsa deb. Men o'ylamayman gazetalarni o'qish yoki internetda ko'p o'tirish yaxshi narsa deb. Lekin o'tiraman. Men o'ylayman shu xabarlarni o'qish, internetda o'tirish bu bizning aqlimiz uchun xuddi badanimiz uchun shakardekida, ya'ni tez tepadi, lekin anaqa ma'noga ega emas narsa, masalan yangilikni o'qish. O'shaning uchun albatta agar masalan idealda men o'zim boshqara olganimda va o'zimni xato kamchiliklarimdan bittasi shuki, nihoyatda onlayn odamman, ya'ni doim yangilik o'qiyman, obunalarim bor, har xil newsletterlarga, Substacklarga obunam bor, kanalni mingta, Twitter, boshqa va o'sha yangiliklar anaqasi nima deydi, favorasi, oqimi meni qiynaydi. Agar men jiddiy o'zim ishlaydigan bo'lsam, ko'pincha mana shu axborot dietasini qilaman. Harakat qilaman qilishga. Bu degani iloji boricha kamroq New York Times o'qish, iloji boricha kamroq anaqa o'qish. Bu bitta narsa. Nima uchun yangiliklar yomon deganim sababi shundaki, agar siz bir narsa haqida jiddiy o'ylamoqchi bo'lsangiz, yangilikdan yomonroq manba yo'q. Masalan, statistika bilan shug'ullanadigan odamlar aytadiki, inson o'zini hayoti, o'zini atrofidagilarga qarab xulosa qilish xato deyiladi. Chunki hamma odam unikal bir pufakkichda yashaydi va sizni tajribangiz, sizni hayotiy tajribangiz jamiyat uchun umumlashtiruvchi narsa emas. Masalan, bizni tarafda bunaqa ekan degani hammada unaqa degani emasda. Shuning uchun statistikaga qarash kerak deydi. Lekin agar solishtirsangiz yangiliklar bilan nima deydi, o'zingiz atrofingizdagi tajribani solishtirsangiz, albatta o'zingiz atrofingizdagi tajriba muhimroq. Men nimaga buni aytaman? Masalan, yangiliklarni asosiy biznes modeli insonlarni qanaqadir mavzu haqida qayg'urishga majburlov. Ya'ni qanaqadir muammo haqida gapirishadi va u muammoni sizni muammoyingiz qilishga harakat qilishadi. Ixtiyoriy jurnalist masalan deylik, bilmadim, fake dorilar sotilish masalasini yozganda, u masala aynan sizga o'quvchi sifatida taalluqli ekanligini tushuntirish kerak. Bu ularni kasbi. Shuning uchun agar siz menga o'xshab gazeta o'qisangiz, butun dunyoni muammolari sizni belingizda bo'lib qoladi. Bu produktiv narsa emas. Eng kamida menga juda nima deydi, qattiq his qilaman ko'p narsani. Shuning uchun noto'g'ri deb o'ylayman. Va yangiliklarni ayniqsa ano statistika haqida chuqur o'ylamasdan o'ylasangiz, yangiliklar sizni juda ham pessimistik anaqaga olib keladi hayotga. Ya'ni ko'p yangiliklarni o'qigan odamlar, ayniqsa masalan jurnalistlar bilan gaplashsangiz, dunyoni yomon deb o'ylashadi. Ya'ni hamma yo'q dabdala, urush, kasallik anaqa, lekin asl narsa dunyo juda zo'r. Dunyo hozirgidan sog'roq, hozirgidan boyroq, hozirgidan tinchroq bo'lmagan. Lekin yangiliklarning ichidagi odamlar uchun dunyodan xunuroq, jirkanchroq va xavfliroq narsa yo'q. Vaholanki atrof muhiti chiroyli. Ya'ni agar masalan 3 ta tanlov bo'lsa, umumlashtirishimiz kerak yangiliklarga qarab, hayotdagi tajribamizga qarab yoki statistikaga qarab desak, albatta eng zo'ri statistikaga qarab. Lekin uni ko'p odamlar qilolmaydi, chunki jiddiy fikrlashga chorlaydi va hokazo. Shuning uchun ko'p odamlar atrofiga qarab xulosa qiladi. Lekin eng yomon turdagi xulosalar bu yangiliklarga qarab xulosa qilish. Chunki albatta, masalan, bugun Virginiyada hammasi yaxshi degan yangilik chiqmaydi, hech qachon. 10 kishini osib tashlashtirgan yangilik chiqadi. O'shanga men o'ylaymanki, yangiliklar meni shaxsiy hayotim uchun yomon narsa, lekin boy aytgandek, men ham insonman, nuqsonlarim tiqilib yotibdi, ulardan biri informatsion oqimda suzish.
Mana shu to'g'ri aytyapsiz. Warren Buffettni ham yaqinda bir gapini eshitib qoldim. Aytdiki, ko'p hozirgacha deydi, ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib, qisqa-qisqa postlarni o'qib yurardim. Lekin baribir kitobga yetmas ekan, kuniga 20-30 varoq endi kitob o'qiyapman. Kitobni o'rnini bosadigan narsa yo'q ekan, degan fikr aytdi. Shundan kelib chiqib, siz mutaxassis bo'lish uchun yoki umuman dunyo qarashi keng inson bo'lish uchun baribir yangilikni o'qimaslik umuman iloji yo'q albatta. Uni chegaralangan holatda o'qish kerak deyapmiz. Mana sizni nimangizni olaylik, mana hozirgi holatingizda o'sha shaxsiy hayot, biznes, karyeralardan tashqari taxminan necha soat bilim olishga yoki bilim olish demaylik, bir yangilik o'qishga yoki bir narsani o'qishga sarflaysiz. Taxminan qanaqa sizning? Mening kasbim ilm ishlab chiqarishda. Shuning uchun menda yomon tarafim, yaxshi tarafim ham shundaki, masalan, ertalab turib maqola o'qish yoki kitob o'qish yoki ilmiy maqolalarni qilish bu meni asosiy nonimda. Vazifangiz. Ha. Shuning uchun masalan, menga nisbatan xulosa qilish xato, chunki bo'ladi, masalan, qassobni necha kilo go'sht har kun kesasiz degan gap degadi. Shuning uchun men ko'p o'qiyman. Lekin ilmni kitoblardan odatda olinmaydi-da. Darsliklardan olish mumkin, lekin kitoblardan olish qiyin, chunki kitoblarda qanaqadir funksiyasi bor. Masalan, iqtisodiyotni kitoblardan o'rgana olmaysiz-da. Yoki matematikani kitoblardan o'rgana olmaysiz. Masalan, matematika haqida kitob o'qa olasiz, yoki iqtisodiyot haqida kitob o'qa olasiz, yoki fizika haqida kitob o'qa olasiz. Lekin masalan, siz qaysi fanni yaxshi ko'rasiz ko'proq? Fizikami, ximiyami, matematikami shundan so'raysiz sizdan. Menga ko'proq ijtimoiy fanlar va informatsion texnologiya. Umuman, masalan, informatsion texnologiya, koding, koding haqida kitob o'qa olasiz, lekin kitob o'qib kodingni tushuna olmaysiz. Tushunamiz. Siz masala yechishingiz kerak. Masala yechish bu miyani shunaqa charxlaydiki, ya'ni feedback looplar bo'ladi. Ya'ni xato qilasiz, nimada xato qildim, qaraysiz, masala yechasiz. O'shandagina siz fanni o'rganasiz. Iqtisodiyot ham, fizika ham, matematika ham xato qilib, qashqa bo'lib masala yechishni o'rganiladi. Masalan, mana shu 5 ta kitob o'qisam iqtisodiyot tushunaman degan gap mutlaq xato. Masala yechmasangiz bilmaysiz. Masalan, men shunga hayron qolaman. Amaliyot demoqchisiz. Ha, amaliyot degani masala yechish kerak. Ya'ni kimdir qanaqadir masala tuzib berish kerak, siz uni yechishga harakat qilish kerak. O'shanga men bu masalan matematika haqida kitob o'qa olasiz. Masalan, qanaqa qilib bilmadim, Evklid bu narsani kashf etgan. Lekin teoremani o'zingiz isbot qilib ko'rmasangiz siz bilmaysiz qatta nima muammoligini. Ya'ni siz teoremani eshita olasiz, uni tushunishingiz mumkin-ku, lekin isbotini qilib ko'rmaguningizcha bilmaysiz. Bu aytgani koding haqida ham, masalan, qanaqadir algoritm haqida tasvirga ega bo'lishingiz mumkin, bilmadim, pigeonhole principle yoki qana diskret matematikada qanaqadir prinsiplarni bilishingiz mumkin, lekin ularni o'sha pseudokod xatab, masalan, qanaqadir pseudokod yozib turib, to'xta, mana bunaqa qilish mumkin ekan, yoki mana bu o'ni tezligini mana bunaqa n kvadrat ekan demaguningizcha bir tinga qimmat narsa-da. Shunchami? Shu uchun men yana qaytarib aytaman, fanni kitoblardan o'rgana olmaysiz, lekin fan haqida qiziqish o'rgana olasiz-da. Men shu distinktsiyani muhim deb o'ylayman va O'zbekistonda ko'p eshitaman-ku, masalan, men iqtisodiyot haqida yoki moliya haqida kitob, moliya haqida kitob-da. Aynan shu mol, masalan, moliyani tushunish uchun moliya haqida kitob o'qish xuddi futbol tushunish uchun futbol haqida kitob o'qish degan narsa-da. O'ynamaguningizcha tushunmaysiz. To'g'ri. Ana qilish kerak. Chek kirish kerak, amaliy ko'rish kerak. Ha, o'sha uchun men masala yechaman-da, ya'ni ana iqtisodiy tomon. Ha, albatta, masalan, iqtisodiy nazariya bor. Bir narsaning sababi. O'tirasiz, model yozasiz, qaray, bunaqa ekan, bunaqa ekan deysiz, maqola o'qiysiz, lekin kitob anaqa ilhom bag'ishlashi mumkin, motivatsiya berishi mumkin, hayotingizni to'ldirishi mumkin, lekin o'rganuv jarayoni uchun kitob asosiy narsa. Asosiy narsa emas. To'g'ri. Mana hozir o'sha siz sabablar haqida ko'proq yozasiz. O'sha nima narsaga sabab bo'ladi, qaysi narsa qaysi omildan kelib chiqadi degan ma'noda ko'p nima qilasiz? Ekonometrika nuqtai nazardan. Iqtisodiyotda sun'iy intellekt o'rni va kelajagi haqida gapiradigan bo'lsak, sun'iy intellekt albatta hozir kirmagan soha qolmadi. Deyarli hamma sohani o'ziga bir qamrab kelayotgan narsa, lekin mana iqtisodchi sifatida nima deysiz, sun'iy intellekt qanchalik ta'sir qiladi? Sun'iy iqtisodiyotga. Qarang, birinchidan sun'iy intellekt yoki ixtiyoriy terminni atamani tushunishi har xil odamda har xil bo'lishi mumkin. X tushunishi mumkin, Y tushunishi mumkin. O'shaning uchun sun'iy intellekt
deganda, agar bir xil narsani tushunayotgan bo'lsak, sun'iy intellektda asosiy yutug'i bu siz inson sifatida qarays 1 4 7 13, demak 3 qo'shib ketamiz deysiz. Ki masalan 1 9 yana qanaqadir ham bo'lsa, siz uni formulasini topishga harakat qilasiz. Masalan, sizga 5 ta raqam bersam, 6-sini topishingiz uchun uni algoritmini tushunishga harakat qilasiz, to'g'rimi? Biz inson sifatida kengisi nimaligini haqida fikrlaymiz. Ko'p mantiqiy masalalar ham shundan tashkil topgan. Masalan, shakl bo'ladi, to'rtburchak, keyin uchburchak, keyin yana to'rtburchak, yana uchburchak, yana to'rtburchak bo'lsa, kengisi uchburchak, to'g'ri. Ya'ni biz birinchi masalan n tasini ko'rib turib, n plus 1 ni bashorat qilishga harakat qilamiz. To'g'ri. Sun'iy intellekt deganda mana tushunchamda mana shu muammoni, ya'ni o'sha undan oldingi n ta kelgan ma'lumotni haqida fikrlab n plus 1 ni bashorat qiladigan bir mexanizm haqida gap ketdi. Shuning uchun o'ylaymanki, albatta bu juda ham muhim nima deydi, texnologik oldiga ketish va shuni natijasida ko'p mana shunaqa bashorat qiluvchi texnologiyalar rivojlangandan keyin ko'p bashorat bilan bog'liq masalalar, ya'ni inson bashoratiga bog'liq masalalarni yechishga harakat qilamiz. Masalan, oddiy narsa deylik, tibbiy diagnoz, masalan, tibbiy diagnozlarni, masalan, rentgenni doktor yoki tish rentgenini doktorlar oldin qaraydi, mana bunaqa degan, demak singan yoki bunaqa degan, demak dars ketgan. Siz qanaqa qilasiz? O'sha hamma mingta rentgenni olasiz-da, aytasiz, mana bu narsa bunday shakl singan, bunday shakl dars ketgan deysiz-da. Mingtasini tiqqaningizdan keyin 1001-sini tiqsangiz, kompyuter o'zi aytadiki, bu singan yoki bu dars ketgan deydi. Ya'ni siz label qilib chiqasiz, ya'ni aytib chiqasiz nimaligini boshida modelni, keyin n plus 1 da o'zi aytadi. Shuning uchun ko'p insoniyatni hayotimizdagi narsalar, ko'p kasblar va hokazo aynan shu bilan bog'liq. Masalan, tajribali odam deganimizda nima deymiz? Ko'p bilim, ma'lumotni ko'rganda va n plus 1 ni yaxshiroq bashorat qiladi. Masalan, tajribali doktor degani, travmatolog degani juda ham ko'p singanlarni aniqlab ko'rgan, rentgendan taxminan yaxshiroq aytib beradi. Ikkinchi aniqlab ko'ra. Sun'iy intellektdan xuddi shunga o'xshagan narsa, ya'ni u inson tajribasidan emas, kompyuter o'sha pattern, ya'ni qanaqadir shaklni esdek qolib turib n plus 1 ni bashorat qiladi. Albatta, iqtisodiyotga ta'siri bo'lishi mumkin, ko'p texnologiyalar kabi. Anaqani bir iqtisodchi bor, Paul Krugmanning gapi bor edi 90-chi yillarda, internet dunyo uchun unaqa muhim narsa bo'lmaydi, xuddi faks mashinasidagi deganda, keyin hamma hali ham kulib yuradi mana shunaqa tent deb. Lekin bir tomondan gapida jon bor desak ham bo'ladi, chunki har bitta yangi kashfiyot chiqqanda yoki yangi texnologiya chiqqanda insoniyatni tubdan o'zgartira oladi degan bir fikr bor. Lekin bunday olib qarasak, nima deydi, bizni iqtisodiy nuqtai nazardan, ya'ni ishsiz qoldiradi degan nuqtai nazardan ko'p bashoratlar xato bo'lib chiqyapti. Va bu yangi narsa emas. Masalan, men mana shu misollar keltirishni yaxshi ko'raman. Anaqa sanoat inqilobi bo'lganda Angliyada ko'p odamlar oldin misol uchun tikuv mashinasini qo'lda ishlatadigan bo'lsa, u bug'da ishlatish boshlagan va avtomatlashtirilganda. Avtomatlashtirilganda o'zidan o'zi, masalan, 1000 ta odam ishlatadigan mashinani bitta bug' apparati qilish boshlagan. Va ishchilar, o'sha zavodda ishlaydiganlar xafa bo'lishgan. Nimagaki biz 1000 kishini o'rnini bitta anaqa bosyapti, bir mashina bosyapti deb o'sha zavodlarni buzishni boshlashgan. Ularni otini lujit deb qo'yishgan. Ya'ni ular mana shu zavodlar bizni ishsiz qoldiryapti degan. Va o'sha qizig'i, o'sha 19 asr boshida, 19 asr boshi, 18 asr oxirida Buyuk Britaniyada lujitlarga qarshi kurashda ko'proq askar ishlatilgan Napoleonga qarshi urushdan ko'ra. Ya'ni bu shunday narsa bo'lgan. Va har gal, masalan, 100 yil oldingi maqolani o'qisangiz ham, 150 yil oldingi, masalan, X narsa chiqdi, dunyoda ish qolmaydi. Y narsa chiqdi, dunyoda ish qolmaydi. New York Times aytasiz, masalan, New York Timesdagi anaqalar bor-da, zagaloklar. Men bir xillarda anaqa uchun hazil uchun ham ko'rib, arxiv bilan ko'rib o'tiraman, masalan, ATM mashinasi, bankdan pul oladigan chiqdi, bo'ldi, banklar qarochi o'ladi dedik. Keyin qarasangiz, banklar ko'proq ish yo'qdi hozir. Ya'ni har jamiyat, har yangi avlod mana shunaqa alarmizm qiladi. Ya'ni bir narsa o'ylab topdik, masalan, sun'iy intellekt, ertaga hech qanaqa ish qolmaydi degan g'oya bor. Qanaqadir ishlar qolmaydi. To'g'ri, rost, masalan, hozir mana set yoqib turibdi-da. Oldin deylik, masalan, qanaqadir energiya qilish uchun juda ko'p inson kuchi ketardi. Hozir uni boshqa narsalar qilyapti-da, lekin bu degani ishlar kamaydimi, ko'paydimi deganda, katta ehtimol bilan ko'paydi ishlar-da.
shu uchun ishlar deylik bir agregat asosida anaqadan ikkinchisiga o'tishi mumkin, lekin masalan sun'iy intellekt haqida men anaqa fatalistik anaqami yo'q, g'oyam yo'q. Ya'ni sun'iy intellekt keladi, biror tish qolmaydi degan bir fikrdan yiroqroqman. Bunga tadqiqotlar ham bor, shu agar shu ma'noda agar adabiyotda anaqa qiladigan bo'lsak, Daron Acemoglu oxirgi payt shu narsa bilan jiddiy shug'ullanyapti. Uni oxirgi bir 4-5 ta maqolalari bor. Va iqtisodchilar o'sha machine learning haqida bir yaxshi kitob yozishgan, Prediction Machines degan. Joshua Gans bo'lsa kerak yozgan. Islomayman kim mana kitob anaqa pushti rangli bunda ko'z chizilganda yaxshi qiziq yozilgan, iqtisodiy fikrlar ham yaxshi, o'shani o'qish tavsiya qilardim. Ya'ni men hozir yaxshi adolatli bu narsani tushuntirib bera olmayman, o'sha kitobda yaxshi ko'proq tushuntirilgan. Mana shu o'rinda men yana o'sha yangiliklardan bittasi, hozir mana cryptocurrency deyapmiz, Bitcoin deyapmiz. Bular haqida fikringiz qanaqa? Bilasizmi, bular haqida shunaqa kam narsa bilamanki, bir fikr bildirishdan qo'rqaman. Lekin albatta o'ylaymanki, misol uchun bir xil narsalar bor, masalan, oltin, u ham misol uchun ko'platchi mumkin, ma'noga ega emas, anaqa almashtirish qiyin, lekin odamlar ishonadi bu narsaga. Odamlar nimaga ishonsa, o'sha narx o'shancha bo'ladi, ya'ni masalan, Bitcoin teng dunyoni yomon qiladi yoki Bitcoin teng dunyoni yaxshi qiladi degan narrativ birortasi menga deylik anaqa emas, yaqin emas, lekin o'ylaymanki, masalan, spekulyativ anaqa qiymat nuqtai nazaridan balki yaxshi narsa bo'lishi ham mumkin, ya'ni odamlarga masalan, oltin olgan, masalan, oltin fundamental bahosi bormi degan savolga masalan kim qanaqa javob bor? Nima uchun oltin masalan bir sum turadi masalan? Chunki boshqa odamlar shuncha anaqa yoki nima uchun olmos buncha turadi? Har bitta narsani bahosi juda ham subyektivda, shu uchun o'ylaymanki, Bitcoin g'oyaviy nuqtai nazardan chegaralangan narsa bo'lgani uchun albatta narxga ega. Yashang. Sizga katta rahmat. Mana bilim haqida gaplashdik. Umuman hozirgi kunda ayniqsa bir oxirgi 5 yilda ko'ryapmizmi, oxirgi 10 yil deymizmi, yoshlarimizda O'zbekistonda bilimga bo'lgan intilish, xususan ingliz tilini o'rganish, texnologiyani o'rganish ancha jonlandi desak bo'ladi. Umuman tadqiqotchi sifatida, iqtisodchi sifatida bilimga bo'lgan intilishni davlat taraqqiyotiga, farovonligiga qanchalik to'g'ri, qanchalik nima deymiz, bog'liq. Qarang, bilim olish bu investitsiya. O'zbekiston rivojlangan sari insonlar ko'proq ishonsa O'zbekistonga ko'proq investitsiya qiladi. Hozir bu yerda ikkita narsa bo'lishi mumkin. Birinchisi, insonlar investitsiyani o'ziga qilyapti va O'zbekiston bilan deylik kelajagini bog'lamayapti deyishimiz mumkin. Ikkinchi anaqada bog'layapti deyishimiz mumkin. Lekin nima bo'lganda ham odamlar O'zbekistonni o'zini bilimiga investitsiya qiladi degani bir ikkita narsadan dalolat beradi. Birinchisi degani bu ularni birlamchi ehtiyojlari bo'lmish, xavfsizlik va ovqatdan keyingi etapda, ya'ni odam och va o'lim chegarasida bo'lsa kamdan kam deylik bilim keltiradi. Demak, O'zbekistonda qanaqadir ma'noda shu ochlik yoki hayotga xavf imid, ya'ni bilvosita xavfli hayotda yashashmayapti. Demak, bilimga investitsiya qildi. Masalan, qanaqadir Yamanda yoki Suriyada yoki Somalida yashayotgan odamlar bunaqa narsa, bunaqa qimmatli bir narsa deylik, tinchlik degan narsadan mahrum bo'lishgan. Shulardan farqimiz shu. Lekin umuman olganda albatta bilimga jamiyatdagi odamlarning chanqoqligi ularni kelajakda boy yoki boymasligini aytib bera olmasligi mumkin. Chunki qanaqa bo'lishi mumkinki, bilimi yoki salohiyati balandroq odamlar agar ko'chib keta olsa, ko'chib ketishlari mumkin. Ochiq jamiyat nisbatan ochiq bo'lsa, ya'ni ketishga imkoniyat bo'lmasa, bo'lsa, ha. Shuning uchun kelajakda kelajagimiz porloq bo'ladimi, porloq bo'lmaydimi, odamlar bilimga intilyapti deganingizda, menimcha sal optimistroq bo'lardim. To'g'ri, kimdir ketishi mumkin, lekin umuman olganda qanaqadir qismi qolib, sal rivojlanishi mumkin. Lekin bu kelajakdagi sharoitlarga bog'liq. Agar masalan, hozirgi bilim olayotgan odamlar o'z kelajakda o'z salohiyatini ishga sola olsa, jamiyatda albatta bu yaxshi bo'ladi. Solomasa, ya'ni juda trivial javob. Mana shu o'rinda yana bitta nimada savol chiqadi. Umuman, bu ham sizning sohangiz, davlatni rivojlanishi yoki boy odamlarni chiqarish deylik, o'sha milliarderlarni chiqarishda
biz bilimli qatlamni ko'paytirsak milliarderlar chiqadimi yoki tadbirkorlarni ko'paytirsak, ya'ni iqtisodiy tomondan-da, iqtisodiy endi masalan milliarderlar ko'p kamligi bu qanchalik to'g'ri maqsad, noto'g'ri maqsadligini ham bilmayman. Chunki masalan deylik, bilmadim, Afg'onistonda ham qanaqa milliarderlar bordir. Bu yaxshimi, yomonmi deganingizda javob trivial emas. Shuning uchun milliarderlar soni degan maqsad menimcha xato. Yaxshiroq maqsad bu o'rtacha daromadlar qanaqa ko'paytirish. O'rtacha daromadlarda O'zbekiston albatta dunyodagi eng kambag'al mamlakatlar 40-taligiga kiradi va bu albatta achinarli. Shuning uchun qanaqa qilsam ekan, nima bizni boyitadi degan savol qo'yadigan bo'lsangiz, albatta bu samaradorlik oshishi. Ya'ni samaradorlik bu uzoq muddatdagi asosiy jamiyatlarni farovonligini ta'minlab beruvchi narsa. Samaradorlik nima degani? Samaradorlik bu qanaqadir iqtisodiy qiymatni vaqt chegarasida ishlab chiqarishda. Siz bir soatda $1,000 ishlab chiqarsangiz, kimdir $10 ishlab chiqsa, sizni samaradorroq deb hisoblaymiz, ya'ni iqtisodchilar shunaqa bir hisob kitobimiz bor. Samaradorlikka ta'sir qiladigan narsa albatta o'sha inson kapital, ya'ni inson kapitali yuqoriroq odam ko'proq iqtisodiy qiymat yarata oladi o'sha berilgan vaqtning ichida. Endi O'zbekiston keladigan bo'lsak, bizda samaradorlik juda ham past. Samaradorlikni oshiradigan narsalardan biri bu inson kapitali. Lekin inson kapitali boshqa kapitallar kabi yaxshi va muhofazalangan muhitdagini maqsadga muvofiq. Ya'ni agar siz bilsangiz, o'zingiz ustida ishlasangiz va o'sha ishlaganingiz natijasida farovonroq hayotga erisha olishingiz bilsangizgina siz investitsiya qilasiz. Lekin agar sizning kelajagingiz hozirgi o'qiganlaringizga bog'liq bo'lmasa investitsiya qilinmaydi. Ya'ni oddiy qilib aytadigan bo'lsak, agar masalan bir jamiyatda yaxshi o'zining ustida ishlaydiganlar tepaga chiqish imkoniyati bo'lmasa, odamlarda o'zining ustida ishlashga rag'bati bo'lmaydi. Kamayadi. Ya'ni masalan, kichimisiz, alochimisiz farqi yo'q bo'lsa, kelajagingiz. Bunaqa jamiyatda odamlar o'z ustida ishlashga rag'bat qolmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, deylik, ta'lim olishga harakat va rag'bat bu o'sha mavjud o'yin qoidalariga qanaqadir ma'noda bog'liq. Buni o'sha professor Fukuyama bilan ham suhbatingizda aytganingiz, so'raganingizda u ham shunaqa deganda, inson kapitali umuman samaradorlik, farovonligi bir debochasi desa bo'ladigan ma'noda aytgan edi. Shu ma'noda bilasizmi, ba'zi bir stereotiplar bor. Ko'pchilik o'ylaydiki, biz o'sha sovet davrida yashadik. Undan keyin ularni ham nimasida qolib ketdik doirasida, hozir o'sha Rossiyani beti qo'li bor, umuman ta'limga aralashadi. Har xil fikr so'zlar yuradi-da. Mana shu bizda samaradorlikni yuqori emasligi yoki inson kapitaliga yanada ko'proq biz e'tibor berishimizda nahotki katta davlatlarni qo'li bor deb o'ylaysizmi? Umuman iqtisodiy nuqtai nazardan o'zbekcha gap bor-ku, ana kambag'al tuyada bo'lsa ham it qopadi deydi-ku, bilasizmi? Zaif bo'lishi, iqtisodiy nuqtai nazardan zaif bo'lishi oqibatlaridan biri sizga tashqi ta'sirlar kattaroq ta'sir ko'rsata oladi-da. Masalan, deylik, atrofingizda notinch mamlakatlar bo'lsa, masalan, va siz normal mamlakat bo'lsangiz, farqi yo'q, misol uchun ko'p shunaqa bir misollar bor, deylik, Janubiy Koreyadan tortib Isroilgacha, ya'ni urush yomon ko'radigan mamlakatlar bo'lsa ham normal hayot kechirishingiz mumkin. Bir xil jamiyatlarda unday emas, ya'ni tashqi ta'sirlar bu o'zingizni ahvolingizga qanaqadir nuqta nazardan bog'liq. O'shaning uchun men endi tashqi siyosiy aloqalarda bir izoh beradigan darajada bir narsa bilaman deya olmayman, lekin o'ylaymanki, iqtisodiy taraqqiyot uchun bizga tashqi ta'sirlar bu o'sha zaif iqtisodiy ahvolning oqibati bo'lishi mumkin, lekin hech ham bir sababi emas-da. Ya'ni masalan, ular ataylan bizani boyishga yo'l qo'ymayapti degan bir narrativ tushunchi sal anaqa noto'g'ri bo'ladi. Qanaqa ma'noda o'zingiz uchun ha yaramaslar bizga kimdir yo'l qo'ymayapti deyishingiz mumkin, lekin faqat o'zimizni qo'limizda-da bu narsa, ya'ni ko'p narsaga bog'liq degan. Mana shu ma'noda masalan Xitoy iqtisodiyoti orqali bilamiz, juda ham kelgan davlat va burnimizni tagidagi davlat hisoblanadi, juda ham yaqin. Umuman iqtisodiy nuqtai nazardan Xitoyni qanaqa ko'rasiz? O'rta Osiyoga ta'sir, xususan O'zbekistonga bir iqtisodiy qaram davlatga aylanib qolmaymizmi degan bir tushunchalar ham bor. Qarang, mana bir xil narsalar bor, o'zgartiramiz, bir xil narsalar bor, o'zgartira olasiz.
Xitoy siyosati haqida men bilmayman, oxirgi paytda ancha ko'p o'zgardi. Bilsangiz ularda misol uchun hokimiyat har 10 yilda o'zgarardi. Shunaqa narsalardan ancha ketildi va qanaqadir yangi siyosiy konsensusga kelishyapti ular. Uni iqtisodiy xarajatlari ham bo'lyapti Xitoyda. Bilsangiz katta texnologiya kompaniyalari bilan muammolar bo'lyapti. Yaqinda masalan AQShda IPO qilish kerak bo'lgan katta kompaniyaga Kommunistik partiya ana qilishga yo'l qo'ymadi. IPO qilishga xabaringiz bordir, men aytgan endi. Va hokazo va hokazo. Va bu albatta ularni farovonlik darajasiga ta'sir qiladi. Endi ulardagi siyosat, ulardagi muammolar, ulardagi siyosiy qiyinchiliklarga biz, ya'ni o'zbekistonliklar umuman ta'sir qila olmaymiz va bizni qo'limizda emas. Lekin biz o'zimizni boylik yoki kambag'alligimizga ta'sir qila olamizda. Masalan, shuning uchun agar aybdor qidirsak, butun olam aybdor. Savolni sal boshqacharoq beraman. Mana hozir ba'zi bir fikrlar bor. Xitoyi Tojikistonda qanchadir gektar yeri bor, Qirg'izistonni qaysidir qismini olgan, O'zbekistonda ham yerlarini olsa, u xitoyliklarning mulkiga aylanadi degan bir fikrlar bor-da. Umuman mana shu nuqtai nazardan biror bir davlatni bu o'sha o'zaro qarzlarga ham bog'liq, O'zbekiston masalan qarzlari oshayotganligi va hokazo. Umuman o'sha yerlarga egalik qilish nuqtai nazarlardan iqtisodiyotda qanaqa tushuntiriladi bu narsa? Endi masalan qani iqtisodiyotda qiymat yaratadigan narsa insonlarda, yer emas, suv emas, neft emas, boshqa narsa. Shuning uchun masalan yer unikal bir qimmat narsa ki uni u haqida qayg'urish menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin poytkandik Xitoyda hozir anaqa qarz siyosati degan bir fikr bor. Afrikada, boshqa O'rta Osiyoda ancha qarzi orqali o'sha mamlakatlar ichki siyosatiga aralashish boshqa narsalar bor yoki Xitoyga yaxshiroq blagoprijatni, ya'ni yumshoqroq Xitoyga nisbatan siyosat qilish haqida gaplar ko'p, lekin boy qaytaraman. Agar u mamlakatlar o'zlari kambag'al, o'zlari muammoli bo'lmaganda bunday muammolar ularda bo'lmasdi-da. Shuning uchun mana shu bo'shliqni kelib Xitoy to'ldirayotgani bu u mamlakatlarning muammosi. Bu Xitoyning muammosi emas-da. Ya'ni har bir narsada alternativ ssenariy deyman. Tasavvur qiling, masalan, ular Xitoy unaqa qilmaganda nima bo'lardi? Desak, ular o'rniga Shvetsariya bo'lib ketardi, Tojikiston emas-da. O'tdi Tojikiston shunaqa chunki Xitoy emas. Teskarisi, ular shunaqa bo'lgani uchun Xitoy topilgandir-da, ya'ni aytgandagi shu botcham dedi-yu, mana shunaqaroq-da. Yana bitta maqolalaringizda yozdingiz, tezroq bozor iqtisodiyotiga o'tishni ham o'ylash kerak. Xohlaymizmi yo'qmi, bozor iqtisodiyotiga o'tmasdan turib odamlarning farovonligini ta'minlay olmaymiz dedingiz. Bizda mana hozir 30 yildan beri bozor iqtisodiyotiga bosqichma-bosqich o'tamiz degan bir fikrlarimiz bor. Umuman iqtisodchi sifatida biz tutgan yo'l, bosqichma-bosqich o'tishni iqtisodiy bir chegarasi, iqtisodiy bir qo'yilgan 10 yilda o'tadimi, 20 yilda o'tadimi, 30 yilda o'tadimi? Umuman bizga o'xshagan rivojlanayotgan davlatlarni bozor iqtisodiyotiga o'tish mexanizmini iqtisodiy bir nimasi bormi, chegarasi bormi? Qachon rivojlanayotgan davlatlar masalan bozor iqtisodiyotiga o'tdi desa bo'ladi demoqchiman. Ha, men o'ylaymanki, bozor iqtisodiyotiga o'tdi degani asosiy tovarlar va xizmatlar bozor tomonidan ta'minlanadigan jamiyat bozor iqtisodiyoti desa bo'ladi. Ya'ni bu ham qanaqadir ma'noda unaqa oq yoki qora narsa emas, sal kulrangroq. Masalan, kimdir aytishi mumkin, O'zbekiston bozor iqtisodiyoti deyish mumkin, kimdir aytishi mumkin, yo bizda nima deydi, kommunizm deyish mumkin, kimdir qanaqadir sotsializm deyish mumkin. Lekin umuman olganda O'zbekistonda qanaqadir bozor iqtisodiyot mavjud deyishga sal, men masalan shaxsan men bormasdim, chunki asosiy iqtisodiy almashuvlarga bog'liq bo'lgan sohalar davlatni tasarrufida, bevosita davlat tasarrufi yoki davlat korxonalari tasarrufi yoki nihoyatda katta nazorat ostida. Ya'ni ixtiyoriy sohani tanlaylik, masalan qurilishdan tortib transportgacha, kommunikatsiyadan tortib ommaviy axborot vositalarigacha, turizmdan tortib qurilish materiallarigacha, suv, qishloq xo'jalik ixtiyoriy sohada davlatning o'rni nihoyatda yoki mutlaq davlat yoki kvazi davlat. Shuning uchun mana shu narsalardan voz kechsak rivojlanishimiz mumkin deb o'ylayman.
keyin anu aytdingizku vaqt haqida-da mana qani menga shu misol yoqadi chunki bu bizning tariximizga misol masalan konvertatsiya masalasida konvertatsiya masalasida o'sha hali hal bo'layotganda O'zbekistondagi iqtisodchilar yoki byurokratlar bilan gaplashsangiz o'sha paytda men aniq yaxshi esimda bor ko'plar aytadi yo biz konvertatsiya ocha olmaymiz biz ani odamlar tayyor emas bozorga boshqa mingta bahona de lekin bitta prezident qarori bilan konvertatsiya ochildi hal qilindida ya'ni masalan katastrofa bo'lmadi ko'p hayotimiz jabhalari erkinlashtirish kerak bo'lgan xuddi shunday narsalarda ya'ni ular o'zimizga o'ylab topgan miflar masalan deylik savdoga bo'lgan cheklovlar savdoga bo'lgan cheklovlarni olib tashlasak u bo'ladi bu bo'ladi osmon o'z belga tushadi degan fikrlar bor va qanaqadir ma'noda u to'g'ri ya'ni nima desam ekan qanchalik ko'p yomon tizimda yashayversangiz undan voz kechish shunchalik qiyin bo'ladida anaqa masalan bu insonni tabiati qanaqadir fitrati shunaqada ya'ni masalan xato qilgandan keyin u xatoni tuzatishga yana ko'proq xato qiladi masalan bitta yolg'onni gapirsangiz yana bitta yolg'on bilan uni ustini bosganda keyin mana shunaqa bir ahvolda bizda undan voz kechish nisbatan oson ya'ni O'zbekiston deylik erkin savdo qilmoqchi bo'lsa bitta qaror bugundan boshlab bizda erkin savdo degan qarorda yoki masalan nimadir erkin masalan deylik moshina bozoridagi muammolar u ham oddiy narsa bitta qaror bilan moshina olib kirish olib chiqish sotish nima qilish mumkin bo'ldi bu monopoliya muammosi antimonopoliya qo'mitasi degan muammolar o'zimizga o'zimiz o'ylab topgan narsalarmiz shu deylik transport masalan bizda bilet qimmat havo yo'llari monopolist degan gap bor lekin uni hal qilish uchun qo'mita yig'ib bir ilmiy tekshirish instituti shart emasda O'zbekistonga ixtiyoriy aviakompaniyalar uchishi mumkin narxi belgilashda erkinligi bor desangiz ancha narx tushadida ya'ni bu inglizcha aytganda it's not rocket science bu bir anaqa qiyin narsa emasda shuning uchun O'zbekistondagi mamlakatni islohot qilishni osonligi bu xuddi bilasizmi shimoliy polisda turgandek qayerga yursangiz ham janubda ya'ni nima qilsangiz ham islohotda judayam uzoqda bo'lganimiz uchun bu yaxshi masalan rivojlangan mamlakatlarda ancha qiyinroq chunki qanaqadir narsa qilsangiz bu yerda qanaqadir oqibatlari bor anaqa O'zbekistonda ancha tozaroq ya'ni lekin albatta men hozir jamiyat nuqtai nazaridan gapiryapman lekin qanaqadir ham manfaatdor insonlar nuqtai nazaridan gapirsangiz albatta deylik o'sha dollarda ham kimdir 4000 so'mdan dollar olayotgan odam uchun konvertatsiya bu o'lim edida to'g'ri ya'ni biz 8000 olardik ular 4000 olishardi kim xohlaydi 8000 olishni xohlamaydi o'shaning uchun 4000 uchun tishi bilan turadi xuddi shunaqa boshqa sohalarda ham xuddi shunaqa ya'ni kimdir manfaatdor ular katta deylik mablag' olishadi lekin iqtisodiyotga zarar karrasiga katta bo'lgani uchun biz jamiyat sifatida ularga kerak bo'lsa to'lab mana sizlar mana shuncha pulni olinglar biz o'zimiz bozorida ishlaylik deyishimiz ham balki maqsadga muvofiqdir to'g'ri mana shu yaqinda yozgan maqolangizda Afg'oniston haqida yozganingizda aytdingizki bizning iqtisodiy darajamizda afsuski bizdek tinch mamlakatlar deyarli yo'q bizning daromadlarimiz ancha xavfli chegarada dedingiz mana shu ma'noda mana hozirgi fikrlarimizga ham uyg'un bu savol umuman xufiyona iqtisodiyot qora bozor deymizmi shunaqa bir tushunchalar afsuski bizda judayam ko'p ishlatiladi bozorlarimizda ham iqtisodiyotda ham tadbirkorlarda ham bu narsa bor nima deb o'ylaysiz mana shu narsa ma'lum bir o'sha qaysidir bir elitaga foydalimi yoki bu yerda bir qanaqadir umuman mana shundan voz kechish tomondan aytyapmizda mana shu xufiyona iqtisodiyot qora bozordan voz kechish bu o'sha qaysidir bir elitani xohishi bilangina hal qilinadigan narsami yoki bu yerda boshqacha bir iqtisodiy foydalar bormi bu iqtisodiyotda qarang bu yerda xufiyona iqtisodiyot deganda bizda qanaqadir ham chuchil tushuniladi masalan mutlaq bir yomon narsa deb tushuniladi ko'pincha xufiyona iqtisodiyot unchalik biz o'ylaganchalik yomon narsa emas masalan bolangizga repetitor olib pul to'lasangiz bu xufiyona iqtisodiyot bu hech qayerda realizatsiya qilmaydi masalan to'yingizga bitta bola kameraga rasmga olib yursa unga pul to'lasangiz bu xufiyona iqtisodiyot bilmadim uyingizda bitta oshpaz osh damlab yursa naqd cho'ntagiga to'lasangiz bu xufiyona iqtisodiyot hayit paytda qo'y so'yishga qassob olib kelish xufiyona iqtisodiyot hammasi xufiyona iqtisodiyot xufiyona iqtisodiyot degani bu narkotik sotish yoki bunaqa emas normal anaqa endi savol tug'iladi nima uchun bu yaxshimi yomonmi degan savolda ancha chuqurroq va ancha mulohazalarroq masalada xufiyona iqtisodiyotni hajmi O'zbekistonda man
bu qayerdan bu raqamlar chiqqan bilmayman, taxminan yarimi deyshadi. Lekin boshqa mamlakatlarga solishtirsak, hatto masalan Italiyada boshqa rivojlangan mamlakatlarda ham 20-dan 40%, 20-dan 60%gacha iqtisodiyotni hajmi xufiyona bo'lishi mumkin degan fikr bor. Qaysidir jamiyatlarda bu shaffofroq, qaysidir jamiyatlarda qiyinroq. Xufiyonalik bu ixtiyoriy iqtisodiy qarorlarda yoki oq yoki qora yo'lni tanlashda mana. Men bir anaqada gazeta uchun bir maqola yozgandim. Quyidagi hozir aniq raqamlar esimda, quyidagi bir misol keltirishga harakat qilganman-da. Mana tasavvur qiling dedim, sizda dacha bor dedim, dachada zabor bor. Zaborni masalan kraska qilish kerak. Bitta o'sha qo'shni bolaga masalan 100 ming so'm bersangiz, u deylik o'sha kraska qilib beradi. Lekin agar o'sha oq davlat o'sha aralashsa, deylik 50%ini soliq qilib to'lashingiz kerak, shartli. Unda u bolani qo'liga 50 ming tegadi. Masalan, 50 ming davlatga berish kerak. Endi u bola masalan uchun yozda kelgan, u uchun masalan 50 ming so'm uchun qilish balki maqsadga muvofiq emasdir. 51 ming so'mdan tepa bo'lsagina rozi. Lekin siz 100 ming berishga rozisiz-da. Shunda agar davlat o'shani toza 50 ming olib qo'ysa, bu degani katta iqtisodiy qiymat yaratilmay qoldi. Yana boshdan hozir tushuntirishga harakat qilaman. Qarang. Siz 100 ming so'mdan pastiga rozisiz. U bola 51 ming so'mdan tepasiga rozi. Lekin agar soliq 50% bo'lsa, masalan, siz unga 100 ming berasiz va u masalan 50 ming to'laydi, unga qo'liga atigi 50 ming tegadi. Ya'ni sizlar mana shu transaksiyada ixtiyoriy transaksiyani aniq qilishimiz kerak. Siz necha pul to'lashga rozisiz? U qancha olishga rozi? O'sha kraskalash jarayoni jamiyat uchun 50 ming foyda keltiryapti-da. Siz bilan uni narxini orasidagi farq. Lekin agar soliq katta bo'lsa, o'sha qiymat yaratilmay qoladi. To'g'ri. U davlatga ham tushmaydi, sizga ham bormaydi, unga ham bormaydi. Ertaga deylik, masalan, shartli ravishda mana kibitsga, masalan, repetitor OSS va o'sha repetitorlikni naqdda to'lab, ya'ni xufiyona bo'lsa va shu qilganiga masalan jazo osib tashlash bo'lsa, siz repetitor olmaysiz, lekin buni natijasi siz ham repetitorsiz qolasiz, u ham pulsiz qoladi, davlat ham soliqsiz qoladi-da. To'g'ri. Ya'ni qanaqadir ham maqsad bor, ya'ni qanaqadir ham kamroq soliq qilamiz va hokazo va hokazo. Ya'ni maqsad iqtisodiy qiymatni yaratayotganda shikastni minimallashtirish. Ya'ni davlat soliq qo'yishi ixtiyoriy narsaga. Albatta iqtisodiy shikast hisob keladi. Lekin biz shunaqa soliqlar haqida fikrlashimiz kerakki, ularni potensial shikasti ularni potensial foydasidan ancha katta farq bo'lib ketmasligi kerak. Ya'ni o'sha deylik, nima uchun 15 yoshli bolani 50% soliqqa tortilmaydi uni daromadlari? Chunki unaqa bo'lganda hech kim ishlamasdi. Ya'ni juda ham bir tentecha misol keltirishim mumkin. Tasavvur qiling, sizning daromadlaringiz 100% soliqda olinsa, siz ishlamaysiz. To'g'ri. 90% olsa, bilmayman, ishlaymi desam yo'qmi? 80% qanaqadir ham foiz borki, undan keyin ishlashingiz maqsadga muvofiq. Lekin agar o'sha soliq foizi shunaqa bo'lib qolsa, qanaqadir bola masalan 80% siz soliqqa tortishsa, xufiyonalik asli jamiyatga foyda bo'lib qoladi. Nimaga? Chunki to'g'ri, siz to'lamayapsiz, lekin eng kamida iqtisodiy qiymat yaratilyapti. Agar 100% to'g'ri bo'lsa hamma narsa, o'sha yaratilish mumkin bo'lgan iqtisodiy qiymat yaratilmay qolishi mumkin. O'shanga xufiyonalik bizga qanaqadir ma'noda diagnoz ham bo'lishi mumkin. Qaranglar, mana bu yerda nimadir bo'layapti, ya'ni odamlar davlatga yetishmayapti. Nima uchun yetishmayapti? Demak, uni xarajatlar, hech kim soliq to'lashni yaxshi ko'rmaydi. Soliq majburlov, davlatni muhim funksiyasi bu majburlash. Lekin xufiyona iqtisodiyot degani qanaqadir narsa bo'layaptiki, biz diqqat bilan qarashimiz kerak. Demak, uni oqqa chiqarish, ya'ni shaffoflantirish o'sha yerdagi agentlarga qimmatroq qonun buzishdan ko'ra degan bir fikr haqida o'ylashimiz kerak deb o'ylayman. Chin, rahmat. Jamiyatda bepul degan tushuncha haqida nima deysiz? Umuman, ko'pchilik aytadiki, bu bepul ekan, tekin degan ma'noda-da. Umuman iqtisodiyotda nima degani bepul ekan? Tekin. Yo'q, tushundim, qanaqa misol keltira olasizmi hozir uncha anaqa? Masalan, avtobusga chiqsangiz, nimadir tarqatishadi. Tekinga, masalan-da. Qanaqadir bir gazeta bo'lar, masalan, kampus beradi. Kampus beradi. Shunaqa ma'nodagi narsalarda. Ya'ni nima demoqchiman? Biz jamiyatimizda tekinga degan
nimani rostdan ham tekinga deb tushunish borda, lekin iqtisodiy tomondan aslida u tekin emasligida. Agar bu kattaroq bo'lsa, boshqa alternativ xarajatlar demoqchi edim, masalan, Telegramda o'tirish tekin. Shunaqa ma'noda-da, lekin aslida u ko'p narsa yutqizayotganlik bu. Agar bu kattaroq mavzu bo'lsa, boshqa savol. Yo'q, kattaroq emas, endi yana bitta narsa aytishimiz kerak. Endi iqtisod haqida fikrlasangiz, hamma narsaning xarajati bor va xarajati bu o'shaning alternativasi. Ya'ni masalan, tekinga kinoga tushish degani bu degani uyda yotishga, uyda yotish xarajatini to'layapsiz. Ya'ni har bitta qilayotgan narsangiz fizik ravishda pul bermasangiz ham, yoki vaqtingiz yoki energiyasi yoki boshqa narsa bilan u narsaga to'layapsiz. Ya'ni masalan, Telegramda o'tirish ham xuddi shunaqa narsa. Bu insoniy xatolarga ham bog'liq. Ya'ni masalan, o'ylaymanki, ko'pincha kinoga kirgan odam agar yomon kino bo'lsa oxirigacha ko'radi, ya'ni to'lab qo'ydim deydi, vaholanki ham bilet chiptasiga o'zini jazoladi, ya'ni va keyin yomon kino ko'rmadi. Ya'ni ham vaqtini yetkazdi. Chiqib ketish kerak o'zi. Va odamlar shu xarajatlar haqida yaxshi fikrlamagani uchun ko'pincha masalan, yoqmagan kinosini ko'radi oxirigacha. Menga masalan, kitob tilida shu narsa qiyin. Masalan, yoqmagan kitobni to'xtata olmayman men. O'qiysiz. Ha, lekin tushunaman bu tentaklikni. Ya'ni ham kitob masalan yoqmadi, bo'ldi, endi nima tashlab yuboraman, nima qilaman? Keyin ya nega oxirga o'qiysiz? Sabab nima o'qishingiz? Irratsionallik. Bu shu kitob tugatib qo'yish degan tushuncha. Qanaqadiraman, ha, men endi shuni sotib oldim, endi mayli o'qib qo'ya qolay oxirgacha desa, o'zi bema'no narsa, boshqa narsa qilsam bo'lardi, boshqa kitob o'qisam bo'lardi, undan ham yaxshiroq kitobda. U xuddi shunaqa, masalan, yoqmagan kinoni shuncha to'lab qo'ydim, popkornimni ko'rish kerak deb ana qilish degan. Tushunarli. Yana bitta nima, vaqtimiz oz qoldi. Yaqinda o'sha Suma Chakrabarti bilan qilgan intervyuingizni ko'rdik. To'g'risini aytsam, juda ham kamchilik ko'rgan. Nisbatan masalan, qaysidir san'atkorni qaysidir to'yga borganini qo'ysangiz, millionlab odam tomosha qiladi, lekin shunaqa bir jiddiy mavzu, kelajak uchun juda ham muhim mavzu va juda ham muhim odam bilan bo'lgan intervyu 4200 odam nima qilgan? U 4000 ko'rdim, men 3000 ko'rdim bo'laman. Yo, yaqinda va bugungi anaqa bo'yicha. Yo, aytmoqchimanki, nahot bilmadim, mana shu tomondan nahot jamiyat shunchalik o'sha o'zi haqida qayg'urishga kelmayapti. Nahot jamiyat qachon o'zini kelajagi uchun qayg'uradigan narsalarga ko'proq vaqtini sarflaydigan deb ana qilyapman. Menimcha, mana bunaqa narsada birinchidan hozir men haqimda bo'lgani uchun sal balki masalan, men yaxshi intervyu olmasdirman. Yo'q, gap qismi ham bor. Endi balki ingliz tilida bo'lgan bo'lishi ham mumkin, lekin ko'p videolaringiz mana o'zbek tilida, masalan, shu Fukuyama bilan nima edi, tarjima qilinib qo'yildi, 9000 dan ortiq nima. Lekin shu ham baribir. Yo'q, endi qarang, masalan, men o'ylaymanki, hamma jamiyatlarda albatta masalan olimlik qiziq emas. Ya'ni bu AQShda ham, boshqada ham. Masalan, Fukuyamani ko'proq odam biladimi? Masalan, Kardashyan nimada? Qiziq, undan ko'ra mashhurroq. Ha, bu normal, lekin O'zbekiston to'g'ri, unikal darajada ancha kam. Men anaqa hozir Why Nations Fail degan kitob tarjimasi bilan ozgincha anaqa bog'liq joyim bor edi. O'shanda James Robinson bilan aytib qildi-ku, u menga qiziq narsa aytdiki, Ukrainada 1.5 millionta kitob sotdik dedi. O'zbekistonda Asaxiy bilan gaplashsak, Feruza ketayotdiki, 10 mingta sota olsak, nihoyatda muvaffaqiyatli bo'lgan bo'ladi deydi. 10 mingta sota olsak, Ukraina O'zbekistondan sal ko'proq aholisi. Jamiyatlar tanazzulida o'zbekchasiga nomlanadi. Shunaqa tarjima qilinadi. Hurmatli do'stlar, mamlakatlar tanazzuli. Mamlakatlar tanazzuli sabablari. Besutdagi mana shu kitob, o'sha James Robinson tomonidan yozilgan kitob, Why Nations Fail deb inglizchasi. Shu kitobni bosh muharriri bo'ladilar. O'sha Asaxiyda sotilyapti. 10 mingdan oshiramiz, harakat qilaylik. Hozir birinchi nashrda 1000 ta hali ham sotilmadi birinchi. Faqat hali menimcha 300 ta ham sotildi hozircha. Endi chiqqanda tez sotiladi o'zi. Shunda ham kam. Ya'ni men masalan Ukraina bizdan ozgina boyroq, lekin ancha boyroq emas, lekin nechidir millionta kitob sotildi. Ya'ni o'zbekistonliklar kam o'qishadi, kam buni tushunishadi, lekin albatta bu kambag'allikning oqibatida, bu kambag'allikning sababi emas. Ya'ni Somalida ham kam odamlar kitob o'qiydi. Ya'ni bizni darajamizdagi mamlakatlar anaqa xuddi bizga o'xshash. Masalan, biz sal pal Bangladeshdan kambag'alroqmizmi? Taxmin. Masalan, Pokistondagi mamlakatimiz anaqa nima deydi? Ko'p narsa kutsam qanaqadir g'alati masalan, ya'ni Fukuyama bilan intervyuni 9000 ta odam ko'rdi, ko'p
مثلا balki ko'pdir, bilmadim. Ya'ni o'shaning uchun men anaqa nima deydi, optimist nuqtadan nazar qilaman, 9000 ta ham u o'ziga yarasha yaxshigina nima demoqchisiz? Pashti Paxtakor stadionini 15-20% da. Endi baribir bilasizmi, o'sha san'atkorlarga bo'lgan qiziqishimizga nisbatan baribir ancha nima deydi? Albatta, lekin hamma joyda, ya'ni masalan, entertainment, ya'ni qiziq qiziq narsa, jamiyatni rivojlanishi haqida fikrlash birinchidan, masalan, odamlar to'g'ri tushunadiki, masalan, jamiyatni rivojlanishini odamlarga bog'liq narsa emasda bu. Ya'ni ko'pincha misol uchun. Lekin hamma o'zini sohasida bir yetuk, mana siz Behzod Hoshimov masalan demoqchiman, o'zi keyingi savolim shunaqa edi. Minglab Behzodlarni, millionlab Behzodlarni chiqarishimiz kerakda. To'g'risi, men sizni sal maqtov anaqaga o'xshab qolmaslik kerak. Lekin umuman mana shu narsani qanaqa qilsak bo'ladi? Mana nima qilishimiz kerak shu uchun deyapman. Mana inson kapitali bu investitsiyada, boy aytgan. Investitsiya qachon ko'p bo'ladi? Agar uni mevalaridan odamlar foydalansa. Agar siz masalan ertaga o'lishingizni bilsangiz, siz investitsiya qilmaysiz, to'g'rimi? Chunki investitsiyani ma'nosi shundaki, siz hozir xarajat qilasiz, kelajakda mevasidan bahramand bo'lasiz. Masalan, fizik mashg'ulotlar qilish. Hozir og'riq, keyin uzoqroq umr, balki sifatliroq umr. Lekin ertaga o'lsangiz nima qilasiz? Trenirovkaga borib. To'y qilasiz, ovqatingiz ertaga o'lasiz, to'g'rimi? Mana shu. Shuning uchun kambag'al mamlakatlarda afsuski kelajak haqida fikr juda ham qisqa periodda, ya'ni boy aytasan, tasavvur qiling, siz bugun oxirgi kuningiz bo'lsa qanday harakat qilardingiz? Qarindoshlar bilan ko'rishardingiz, to'y qilardingiz, iste'mol qilardingiz. Ya'ni jamg'arib kelajak uchun ishlatmasdingiz. To'shni sport qilmasdingiz. Kitob o'qish nima kerak bor? Yangi ilm olish nima maqsadi bor? Chunki masalan, yangi ilm olish uchun hozir og'riq olasiz, kelajakda daromad olasiz. Shuning uchun o'zbekistonliklar o'zini inson kapitaliga, siz agar o'ylasangiz, yetarli darajada sarmoya kiritmayapti desangiz, demak muammo o'zbekistonliklarda emas. Demak muammo shunaqa foydali sarmoyadan kelajakda foyda olishga ishonch yo'q degan. Ishonch yo'qlik. Ya'ni eng oson, eng yalqovchi tushuntirish, o'zbeklar o'z tentakida o'sha kitob o'qimaydi. Bu yalqovchi tushuntirish va qanaqadir ma'noda fashizm, ya'ni o'zbeklar nima tentakmi ular? Yo'q, o'zbekistonliklar yashaydigan qonun-qoidalar shunaqa. Ya'ni ular yashaydigan jamiyatda yozilmagan qoidalar, urf-odatlar. Yozilmagan emas, masalan, qanaqa ma'noda? Odamlar iqtisodiy qonuniyatlarni yaxshi sezishadi. Agar sizda jamiyatda hamma inson kapitaliga pul tikayotgan bo'lsa, demak, ularning kelajakdagi kutilmalari quyidagicha. Siz menga boya yaxshi yengillik aytdingiz, ko'plar inson kapitaliga pul tikayapti dedingiz. Yoki vaqt tikayapti, yoki ana xohish deyapti. Demak, ular kelajak haqida kutilmalari ancha optimistlashgan. Men shuni aytmoqchiman, qani, agar O'zbekiston hozir rivojlanish boshlab, o'zbekistonliklar kelajakka ishonchi paydo bo'lsa, investitsiyalar juda ham keskin ravishda oshadi. Kelajakka ishonish iqtisodiy farovonlikdan keyin boshlanadimi yoki oldin kelajakka ishonib keyin iqtisodiy farovonlikka yetiladimi? Iqtisodiy farovonlik ko'pincha o'sha kelajakka ishonishning oqibati. Iqtisodiy farovonlik qayerdan kelib chiqadi? Birinchi, mana kelajakka ishonish degani nima degani? Kelajakka ishonish degani sizni mehnatingiz mahsuli va mevasini hech kim olib qo'ya olmaydi degani. Mana insoniyat tarixi, mana o'sha Vanishing Fieldda ham bir unchalik ko'p yoritilmagan, lekin yoritsa bo'ladi. Butun tarix bo'yicha dunyo kambag'al, qashshoq, kasal bo'lganda, mana 15-asrgacha bir yoshgacha bo'lgan bolalarning o'limi foizi 50% bo'lgan. Masalan, 4 ta farzandi bor odamda bor, o'sha pay, masalan, 1430-yilda 5 ta farzandi bor odamni, kamida 5 ta farzandi o'lganda bir yoshgacha. Tasavvur qilib bo'lmaydi qanaqa darajada. O'rtacha umr 40 yosh. Masalan, boshingiz og'rib qolsa, mana men hozir bugun boshim og'ridi, sizga aytdim. Tabletka ichdim, mo'jiza, boshim og'rish ketib qoldi-da, masalan, shamollashdan o'lib ketadi. Sariq kasal o'lim, ixtiyoriy kasal o'lim. Shunaqa jamiyatdan biz hozir mana svetli, mana kamerali bir jamiyatda yashayapmiz. Men AQShda turaman. Uchib kelaman. Tasavvur qilish mumkin emas. Ana bir AQShlik komik ketadi-da, oldin Nyu-Yorkdan anaqagacha, Kaliforniyagacha odamlar nechidir yilda borardi-da. Chiqqan odamlar bilan kelgan odamlar har xil odamlar edi. U bolalar tug'ilib o'lib borguncha orada tog'lardan oshib o'tadi, kanaladan, har xil jamiyat edi. Hozir masalan qanaqa dunyoda yashayapmiz. Demak, nimadir bo'ldiki, dunyo o'zgardi. Kitob va iqtisodiyot fani nima deyaptiki,
u o'zgargan narsa o'sha Angliyadagi bir inqilob bo'ldi. Sanoat inqilobi. Yo'q, sanoat inqilobi emas. Sanoat inqilobi o'sha buyuk inqilobni oqibati. Inqilob qanaqa bo'ldiki, bir guruh landlordlar, qanaqadir sal shu qirolga yaqin odamlar aytishki, janob qirol, siz soliq olishingizda biz bilan maslahatlashishingiz majbursiz degan bir fikr keltirishdi va qirol buni qabul qildi. Bu nimaga olib keldi? O'sha yer egalari bilishdiki, agar ular o'zini yerga investitsiya qilib, anu samaradorligini oshirishsa, qirol xohlaganda soliq torta olmaydi. Oldin qirol qanaqa edi? Qirol o'rta asrlarda nima xohlasa qilardi? Kimni xohlasa kallasini chopardi, kimni xohlasa yerni olardi. Siz fermer bo'lsangiz yoki yer egasi bo'lsangiz, zo'r ishlasangizmi, yomon ishlasangizmi, masalan, deylik, 1 gektardan 100 tonna narsa chiqarsangiz, 1 gektardan 10 tonna chiqarsangiz, anu 90 farqi sizniki emas-da? Xohlaganda kelib torta olaveradi sizdan. Va ular bir institut yaratishdiki, soliqni biz bilan oldindan kelishasiz dedi. Bu degani nima degani? Hozir men agar samaradorligim oshirsam, mehnatimni mas'uli, ya'ni aqlliroq ishlasam, agronom olsam, meniki bo'ldi. Keyin undan keyin sanoat inqilobi boshlandi-da, ya'ni o'sha narsa insoniyat tarixidagi muhim sana butun insoniyat tarixini o'zgartirib qo'ydi. Va bu narsa bizga nima deyapti? Ya'ni insonlar o'zini mehnatini mas'ulligi o'zi anaqa bo'la olsa, nima deydi? O'zi hokim bo'la olsa, o'shandagina tikadi-da, masalan, Afg'onistonda, Yemenda nima uchun pul qimmat, nima uchun odamlar chiroyli yaxshi binolar qurishmaydi? Chunki qanaqadir ehtimollar bombada portlab ketadi. Nima qilasiz siz? Masalan, deylik, hozirgi Amerikadagi universitet qurib bilasiz, u yashamaydi. Bir xillarda bomba tushish shart emas, anaqa mehnatsiz mas'ul bo'lmaslik uchun. Shuning uchun o'ylaymanki, bizdagi inson kapitaliga investitsiyalar insonlarni kutilmalariga bog'liq. Hozir agar insonlar qanaqadir ham qonun ustuvorligi va mulk daxlsizligi ishonish boshlashsa, bilishadiki, ertaga mehnat bozorida talab bo'ladi va hozir investitsiya qilish boshlanadi. Ya'ni bu keskin o'zgartiradi va qanaqadir ham oqibatlari bo'ladi, masalan, tengsizlikka olib kelishi mumkin va hokazo va hokazo. Katta rahmat bizlarga bugungi vaqtingiz ayamay kelganingizga. Oxirgi nima bizning muxlislarimizga, yo'qlarimizga o'zingizni bir avlod podkastdan minbardan turib aytadigan bir nima deysiz, takliflaringiz, mulohazalaringiz bo'lsa. Endi anaqa-da, men yozaman, o'sha yozganda fikrlarim bor, qanaqadir masalan, men insonlarning xatti-harakatlarini o'rganuvchi odamman-da va bilamanki, o'yin qoidalariga bog'liq ko'p narsa bor, to'g'ri, noto'g'ri-da, masalan, men nima qilish kerak degan narsadan juda ham qo'rqaman, chunki ko'p odamlarni qiyotgan narsalari u atrofdagi sharoit va anaqaga bog'liqda, nima deydi, o'yin qoidalariga, vaziyatga bog'liq. Masalan, mana qilinglar deysam, minbardan turib g'irt tentaklik tiyiladi. Ko'proq kitob o'qinglar degim kelmaydi-da, yoki ilm olinglar degim kelmaydi, chunki men bilaman nima uchun ilm olmayapti. Men bilaman nima uchun odamlar o'zini inson kapital bilan shug'ullanmayapti. Chunki va men ularga bir narsa deysam, xuddiki men bir narsani bilaman, sizlar bilmaysizlar, sizlar tentaklik men qilinglar degandek gapdi. Unaqa emas. Ular o'zlarining sharoitidan kelib chiqqan holda qanaqadir xatti-harakatlar qilishyapti va men uni tushunaman. Va men xohlardimki, biz hammamiz O'zbekiston farovon, boy mamlakat bo'lishini xohlaymiz. Shu uchun biz o'sha insonlar ruscha aytgandek, чтобы быть честным было выгодно, а не честным быть невыгодно. Yoki masalan, o'z ishlash yaxshi bo'lishi va o'z ishlamaslik yomon bo'lishini tilab qolardim, lekin bu uchun o'sha boyiga qanaqadir o'yin qoidalari o'zgarishi kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.